Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, futbol sevar do'stlar. Qora ajdarho yana O'zbekiston va Osiyoda yuz berayotgan eng so'nggi futbol yangiliklari bilan mavzuni davom ettiradi. Islombek Isoqjonov Metallurg bilan xayrlashdi. Yozgi transfer oynasi davrida Metallurg futbol klubi yana bir o'yinchi bilan xayrlashdi. Kunigacha jamoa yarim himoyachisi Islombek Isoqjonov klub bilan ikki yoqlama shartnomani bekor qilish borasida imzo chekdi. Islombek Isoqjonov birinchi davrada Metallurg tarkibida 10 o'yinda maydonga tushdi. 323 daqiqa mobaynida maydonda harakat qilib, bir marta ogohlantirildi. Islombek Isoqjonovga Metallurg professional futbol klubi tarkibida birinchi davradagi samarali faoliyati uchun minnatdorlik bildiramiz va uning keyingi faoliyatiga omad yor bo'lishini tilaymiz. Metallurg matbuot xizmati. Nasaf yarim himoyachisi Sharof Muhiddinovning Olimpik darvozasiga jarimadan kiritgan to'pi Superligada iyun-iyulning eng chiroyli goli deb topildi. O'zbekiston ayollar milliy terma jamoasi 3 o'yinda 9 ochko jamg'arib turnirda peshqadam bo'lib turibdi. Keyingi pog'onada Eron ayollar terma jamoasi bormoqda. Ushbu jamoa ham o'tkazgan barcha uchrashuvlarda g'alaba qozonib, ochkolari sonini 9 taga yetkazib olgan. Ertaga ushbu ikki jamoa o'zaro o'yin o'tkazadi. Mazkur o'yin natijasiga ko'ra turnir g'olibi aniqlanadi. 2022 yil 20-iyul O'zbekiston Eron ayollar terma jamoasi. Bunyodkor Akobir Ismatullayev va Jasur Yoqubov bilan kelishuvga erishdi. Mavsumning ikkinchi qismiga tayyorgarlikni Belarus poytaxti Minsk shahrida davom ettirayotgan jamoamizning mashg'ulotlariga ertaga 2 nafar futbolchi kelib qo'shiladi. Bugun tajribali muxlislarga yaxshi tanish tayanch yarim himoyachi Akobir Ismatullayev va bo'ydor himoyachi Jasur Yoqubov bilan kelishuvga erishildi. Har ikkala futbolchi ham ertaga Minsk shahriga yetib boradi va mashg'ulotlarga qo'shiladi. Davolanishlar sababli ma'lum muddat maydonga tusha olmagan bo'lsam-da, hozir hammasi joyida. Jarohatimdan to'liq qutilganman. Ayni vaqtda jismoniy holatim a'lo darajada. Buni mavsumning ikkinchi qismida amalda isbotlayman. Jamoaning g'alabalariga va muvaffaqiyatiga o'zimning hissamni qo'shib, mavsumni yaxshi kayfiyatda yakunlash uchun bor kuchim bilan harakat qilaman deya o'z fikrlarini bildirib o'tdi Akobir Ismatullayev. Diyor Imomxo'jayev: Bizdagi ma'lumotga ko'ra, Surxonning 2021 yil yakuniga ko'ra futbolchi va ishchi xodimlardan taxminan 1.7 milliard so'm qarzdorligi mavjud. Shuningdek, klub turli korxona va tashkilotlardan may oyi holatiga ko'ra 710 million so'm qarz bo'lgan. Qadrli futbol muxlislari, hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan eng so'nggi futbol xabarlarimiz shulardan iborat. Bizni kuzatishda davom eting, o'zingizni ehtiyot qiling, biz yana gaplashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.